چهره رمضان با قسم اتر و انیل فر بلن او سایگه ازبکستاندن که یکن ادک شو ککرک سرطانو بگن ادک özümüzga ximiya oldik, ko'kraklar shishib, bizani qo'rqizib qo'ydi. Shunga bir o'g'limni jo'rasi ana Hindistonga bir ixtiyor degan bir yigitimiz bor. Sizlarni shu bilan tanishtiramiz, olib borib shunga uchrashinglar dedi. Keyin biz shu yigitga kelib uchrashdik. Shu yigit bizani Manipal degan klinikaga olib kelib, doktorlar bilan tanishtirib, ko'rsatib ximiyalarni olib bizaga tavsiya berdilar ximiya olishga. Keyin 3-4 ta ximiya olganimizdan keyin ko'kraklari pasayib, o'z holiga kelib, shunaqa chiroyli bo'lib keldiki, operatsiyasini Shuban degan doktorimizga uchragan edik. Shu kishi operatsiyalarni o'tkazdi, hozirgi holati juda ham yaxshi. Bugun shlankalarni oldik. Juda yaxshi, bizga kutgandan ham ortig'i bilan bo'lgan. Ko'kraklari joyiga, ana limfa tugunlariga bor ekan, uni oldi. Biz juda ham xursandmiz, xursandligimiz ichimizga sig'maydi. Agar kimda kim shunaqa kasali bo'lsa, qiynalib yurgan bo'lsa, kelib uchrashsin. Mana Ixtiyorjonga uchrashsa, olib keladi. To'g'ri doktorlarni tanlagan. Biz hamma ishlaridan xursandmiz shunday. Juda xursandmiz. Hamma sharoitlari zo'r. İki gün nimaga yotdik. Nima edi uni oti? Aytsangizchi. Yotib chiqdik, operatsiyalari ham zo'r chiqdi, qarashlari yaxshi, e'tiborlari klinikadan taksi bilan beradi, taksi bilan borib, taksi bilan gostinitsaga yotib turib kelib. Hamma narsa biz xursandmiz shunday bo'lgandan. Yaxshi hammasi joyiga. Nilufar here with us is a young lady who's traveled all the way from Uzbekistan. She was diagnosed with breast cancer in the left breast this year, and she received chemotherapy for that as well before coming to us. But unfortunately, her tumor was not responding to the chemotherapy that she was getting. On further evaluation, we found out that she had in fact suffered from a cancer of the breast of the opposite side 3 years ago, which was successfully treated back in Uzbekistan. And in fact, she is having a genetic mutation that predisposes her to developing breast cancer. We discussed the treatment options with her, and she was very keen on saving her breast, what we call a breast conservation surgery. So we advised to her, we started her treatment off with another set of chemotherapy, and we were fortunately able to reduce the size of the lump. Since she was very keen for a conservation, we evaluated thoroughly with an MRI of the breast, and then we were able to safely offer the breast conservation surgery to her. She's now traveling back to her country, hoping to complete the further remaining treatment back there and will follow up with us later. I'm very happy for her that she's been able to complete her treatment. Thank you.